Prezident Shavkat Mirziyoyev joylarda amalga oshirilayotgan ishlarni o'z ko'zi bilan ko'rish, avvalgi tashriflar vaqtida berilgan topshiriqlar ijrosi qanday bajarilayotgani va albatta aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida tez-tez respublikamiz hududlariga tashrif buyuradi. Davlatimiz rahbari deyarli har hafta yoki ikki haftada bir marta mamlakatimizning qaysidir bir viloyatiga boradi. Yakuniga yetib borayotgan ushbu hafta davomida prezident Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida bo'ldi. Biz esa ushbu tashriflarni bevosita kuzatdik. 30 mart mamlakatning birinchi raqamli borti Qoraqalpog'istonga jo'nab ketdi. Tashrif Kegeyli tumanidagi Aqtoba tekstil korxonasidan boshlandi. Ilgari bu tumanda sanoat umuman yo'q edi. Iqtisodiyotni tarkibiy o'zgartirish bo'yicha qilinayotgan ishlar, hududlararo hamkorlik natijalari bu yerda ham sezilmoqda. Xususan andijonlik tadbirkorlar bilan birgalikda 3 ta loyiha ishga tushirildi. Ulardan biri Aqtoba tekstil yiliga 3 million donadan ziyod trikotaj ishlab chiqarish quvvatiga ega. Buning uchun Germaniya, Yaponiya va Turkiyadan zamonaviy uskunalar keltirib o'rnatilgan. 500 ta ish o'rni yaratilgan. Davlatimiz rahbari korxonadagi ish jarayonini ko'zdan kechirdi. Ishchi ayollar bilan suhbatlashdi. Harakat qilsak, niyat qilsak, qilamiz desak, qilsa bo'lar ekan-ku, yo bo'lmasa ekan. Bo'lar ekan. Bo'lar ekan. Shunday korxonalarni qurishimiz bu mana shu rayonda drayveri bo'ladi. Xalqimiz rozi bo'lish kerak. Boshqa maqsadim yo'q. Shu yerda Qoraqalpog'iston Respublikasini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish masalalari muhokamasi bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Tadbir avvalida 6 ta yangi korxonani ishga tushirish marosimi bo'ldi. Beruniy tumanidagi Beruniy bug'doy klaster hamda Rayxon Apparel, Qorovozak tumanidagi Qoraqalpoq sement zavodining 3-chi bosqichi. Shuningdek, Qo'ng'irot va To'rtko'l tumanlari hamda Nukus shahridagi korxonalar vakillari video aloqa orqali majmualar salohiyati haqida axborot berdilar. Prezident Shavkat Mirziyoyev ramziy tugmani bosib, ushbu yangi korxonalar ishga tushirdi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari Qoraqalpog'iston aholisi farovonligini yanada oshirishga qaratilgan 3 ta yangi tashabbus bildirdi. Qoraqalpog'istondagi 452 ta mahallaning har biriga to'g'ridan to'g'ri 500 million so'mdan qo'shimcha mablag' ajratiladi. Bevosita mahallani o'ziga o'tkazamiz. Qoraqalpog'iston mahallalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasini tashkil qilsak va bu jamg'armaga joriy yilning o'zida 250 milliard pul o'tkazsak-da, muammoni mahallani o'zi ko'tarsin, o'ziga pul beraylik, o'zi nazorat qilsin, shunda sifat va manfaat bo'ladi, odamlar ham rozi bo'ladi. Menga hududlarda eng katta masala Qoraqalpog'istonda uy-joylar kadastri masalasi juda ko'p murojaatlar bo'lgan. Qoraqalpog'istonda ham 47 ming uy-joy ko'chmas mulklardan kadastr yo'q. Ko'p o'ylab Qoraqalpog'iston aholisiga shu masalani yengillik yaratmoqchiman. O'rinboyevga topshiriq, o'zi komissiyaga bosh bo'lib 2 oyda odamlarni qo'liga kadastrni to'liq berib, davlat hisobidan hammasini to'ldirib, qonuniy qilib Adliya vazirimiz Toshqulov yordamchi bo'ladi O'rinboyevga, bu masalaga yordam berasan. Men bilaman, Qoraqalpog'istonda yiliga 6,5-7 mingta uy joylarga talab bor. Shu bois 2023 yil o'tgan yilga nisbatan 2 barobar ko'p yoki 4 mingta uy joylar quriladi bu yil. Rejamiz bor, ipoteka pulimiz bor. Bunga qo'shimcha qilib faqat Qoraqalpog'iston aholisi uchun yangi imkoniyat yaratamiz. Ya'ni zamonaviy loyihalar asosida 4000 yakka tartibdagi uy-joylar qurishga 4 sotiqdan alohida yer ajratamiz. Infratuzilmasini ham qilib bersak, men o'ylayman, bu ham adolatli bo'ladi. Yig'ilishda ish o'rinlarini ko'paytirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, ijtimoiy infratuzilmani yaxshilash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Qoraqalpog'istonda 72 ming rasmiy ishsiz bor. Har yili 43 ming yoshlar mehnat bozoriga kirib keladi. Shularni hisobga olib 193 ming ish o'rni yaratish va Qoraqalpog'istonni ishsizlikdan xoli hududga aylantirish maqsad qilib qo'yildi. Shundan so'ng Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik musiqali teatrida millatlararo totuvlikka bag'ishlangan madaniy tadbir bo'lib o'tdi. Unda prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari bu yerda yosh urdilar, san'at sohasi vakillari bilan birga badiiy dasturni tomosha qildi.
Shundan so'ng prezidentimiz Nukus yoshlar texnoparkini borib ko'rdi. Bu majmua yoshlarning iqtidor va ko'nikmalarini shakllantirish, yangi ish o'rinlarini yaratishga qaratilgan. Xususan kompyuter savodxonligi, grafik dizayn, robototexnika, 3D modellashtirish, akseleratsiya kabi 9 ta yo'nalishda yiliga 1500 yigit-qiz tahsil olishi mumkin. Buning uchun zamonaviy texnika, laboratoriya va ustaxona uskunalari o'rnatilgan. Davlatimiz rahbariga yosh fermer va olimlarning quritilgan organik pomidor, oqava suvlarini tozalash va baliqlarga ozuqabob o'simliklar loyihalari haqida ma'lumot berildi. Rossiyani sharoitida oladigan Florella Bulgarsini Mo'ynoq ko'lini Florella Bulgars S shtampini ishlab chiqdi. Ulardan 1000 so'mga 10 barobar tushirdi. Doktorantda. Doktorant tugatishlar bilan kompaniyada ko'paytiradi. Havuzlarımız ko'p juda. Ha, havuzlarga ko'proq berish kerak-da, shuning uchun odamlar hozirdan o'rganish kerak. Mana bugun suvli iqtisod to'g'risida gapirdik-ku o'zingiz. Bo'ldi shu. Bu ham shu bilan tepa-tep ishlaringizni muvaffaqiyat tilaymiz.